Iye, telefonim zaryad tugab qoldi, nima qilsam ekan? Iye, zaryadlikmi buni? Menda zaryadlik bor ekan-ku. Mana, bismillah. Va videoni davomini ko'raveraman-da endi. Uka, bir gap aytaymi? Pul yo'qolib edi. Hali sen men pul yo'qoldi deyman. Ko'rsatib qo'yaman senga, ko'rasan. Abu aka, nima gap? Tinchlik. Aka, anu barga qilib turgan bola bor-u. Hop. O'shani kecha qizingiz bilan ko'rdim, qo'l ushlashib yurgan ekan. Rostdan. Orqasidan gul berib yuruvdi. Hozir ko'rsataman. Men bunga Aka, bu yerda o'zi qanaqa xizmatlar bor? Xo'p, сварка ga doir barcha xizmatlarimiz bor. Сварка, краска xizmatlarimiz bor. Keyin darvoza, panjara hammasini qilib beramiz. Keyingi yangiliklarimizdan, xudo xohlasa, lazer apparatlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Lazer apparat degani shumi, aka? Shu, xudo xohlasa, buni 5-6 kunlarda ishga solib berib ketishadi. O'zlari mutaxassislari kelib, temirni 20 millimetrgacha kesib bera oladi. Darvozalarga, panjaralarga, навес, tok hammasiga naqsh qo'yib beradi. O'z ustakalarimiz yaxshi bilishadi. Barcha ustakamizni Uzumzor mahallasida kutib qolamiz xizmatlarimizga. Nomerlarimiz 90 588 83 09. Bemalol kelaverasizlar, biz chetdamiz.